Bizi O'zbek xalqimizda yana bitta xususiyatlardan biri savol bermaydi. Savol berishdi Misrlilarga chiqarganda. To'xtamaydi. Oxiri shayx haydab chiqarib yuborsa chiqib ketadi odamdan keyin. Ha. Taqdim etsam bo'ladimi? Eshityapman. Ha ha, mayli keling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Misrdan keldim. Ha, maşallah. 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 Ana shu Misrdan ko'ryapsizmi meni? Savol berishdi. Savol berishdi Misrlilarga chiqargan deganimizni bitta dalili mana mana shu. Mana Misr ta'sirini ko'ryapsizmi? Gapiring, maşallah. Anchadan beri. Salom. Ha. Jamoat Lazarda o'qiyman, Shariat Islomiyada. Shogirdingiz Umar akam, shogird bo'laman. Nevara shogirdingiz mana ya'ni. Ha, maşallah. Bu yerga kelishim sababi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni bitta hadisini eshitib qoldim. Mana shu hadis shu yerga olib keldi meni. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Dardodan rivoyat qilingan hadisni aytgan ekanlarda. Man radda an irbi akhihi raddallohu wajhahu an wajhihi nar yawma qiyamah. Qaysiki bitta bir banda boshqa bir birodarini obro'sini himoya qiladigan bo'lsa Allah Teala kıyamet günüde şu bendenin yüzünü yarık kılır dedim. Allah Teala'dan ümit kılık dedim. Yüzümü yarık kısın kıyamet günüde. Amin. Ben size ne vere şagird izme. Ben sizden birge kıyamet günüde cennetki giriş kakılayım. Allah etkisin inşallah. Hemeniz de inşallah cemaat hemeniz. İnşallah. Lakin Huda üçün Umar raziyallahu anhu'ya bitti zayıf kempi hatasını etkendi. وامراتون عصابت دیگه عمر رضی الله عنه آیا کسی راست ایت دیگه عمر بولی چیز خخلب کردن الله عمر لردن کسین رسول الله لرده حقیه از یه نکری خورست الله تن خورد خدا چون نزد حد کردن شاگردیس مسافر که برای نکشید یوزدن باشیدن اکتور الله راضی باشین سیدن دید شا استادمون یک کسیمیز دید استاد شاگردلر استادلر اندیشالی آدمه Lekin Xudo uchun nasihat qildim. Musulmonlarni haqqiga kirib qo'ydingiz. Ertaga tirikmisiz, o'ligimiz Alloh biladi. Iloji bo'lsa hozir uzr so'rangki, musulmonlar o'rtasida ikkita mu'minlar o'rtasida adovat paydo bo'ldi. Bitta do'stim bor edi. Kelib turib, men seni hajr qildim. Sen bilan gaplashmayman endi dedi. Ve una demagin, men mu'minman, men musulmonman desan, Shayx Samarqandiy rahimahulloh ular dalolatul mubinda dedi. Kim sen Şah Samarkandı yaptı diye. Doğru. Şah Samarkandı başımız üstüde. Mumun biraderimiz. Huda için yakış görmemiz şahitimiz. Lekin zalalı mübin deyip siz. Ne bana? Hizbut Tahrir deyip. Siz Hizbut'ta mısınız? Ben Hizbut Tahrir azasını. Oldu çünkü yapıyoruz indi. Havalan bor doğru. Müslümanlar ki eğer azar etkizgen bu sekide daim huzur soruyemiz. Lekin sizge nasihatimiz ben şakırtı mekansız. Sizga nasihatimiz mana shu ko'pchilik ichida undan tavba qiling bu yo'ldan. Agar siz haq istasangiz, nasihatni qabul qilasizmi? Inshaalloh qabul qilaman. Hizbdan qayting. Hizbdan qayting. Bu narsani mana hozir o'zi aytyapsiz, mana sizni shogirdingizman deyapsiz. Men bir narsani bu gapimni o'zimni gapim emas bu. Men ustozlarni, o'sha ulamolarni gaplarini naql qilib gapirganman. Zalolim mubin deganligimizni ham. Buni yana qayta aytishimiz mumkin bu gapimizni. Lekin siz tavba qiling. Sizga nasihatim shuki, bu yo'ldan tavba qiling. Agar najot topish niyatingiz bo'lsa, tavba qiling. Tushundingizmi? Hozir yana bo'lib ham agar Hizbdagi odam masalan Qirg'izistondan kelgan deydi yoki Rossiyadan boshqa yerdan kelganda ham bu boshqacharoq bo'lardiki, haq istab yuribdi bu. Masalan, men O'zbekistonda men ko'rganman o'sha Hizbda holatlarini, hammasini ichiga kirib chiqqanman men. Ularda hozir bilgan narsasi shu o'zi. Masalan, hozir qancha birodarlar qamoqda yotibdi? Qamoqda yotibdi. Holati juda ham og'ir, lekin o'shani haq deb o'ylab, o'sha yerdan o'liklar chiqyapti. U boshqa, lekin sizda holatingiz boshqa. Nima uchun? Chunki siz Misrdagi joyda katta-katta ulamolar, shayxlarning oldida kelyapsiz. Men sizga bitta savolim, hozir shuncha yo'lga kelibsiz, men nasihat qilgani menga. Alloh rozi bo'lsin. Siz Misrda qaysi shayxdan borib shu hizb haqida so'radingiz? Men sizga savol. Mustafa adam. Nima dedi? Go'zal dedi.
Bu gapingiz yolg'on. Hozir yolg'on gapiryapsiz. 2016-2017 Ramazonda ko'rishganmiz. Biz qamab qo'ydim Miniyada. Bir siz keling Miniyada. Bilaman. Qamab qo'yib, chaqirib ertalab bomba namozda gaplashsak. Men Ixvonul Muslimin deyam, Hizbut Tahrirdan birodarim deb bilaman. Lekin iltimos ketib qoldilar, xavf bo'lyapti deb aytadi. Yo'q, birodarim, biz men ham birodarim deyapman. Bu hizbda zalolim mubin deyish boshqa, hizbdagi shaxsni birodar deyish boshqa. Hattoki xavorijlarni masalan, Ali roziyallohu anhu xavorijlar haqida nima deganlar? Ha, javob beringchi, nima degan? Xavorijlar haqida. Bilmaysiz. Ikhwanuna bagaw alayna degan. Ular bizni birodarlarimiz, lekin bizga zulm qildi degan. Ular xavorijlar. Rasululloh aytganlar, qayerda ko'rsanglar o'ldiringlar ularni degan odamlar haqida aytganlarki, bular bizni birodarlarimiz, bizga zulm qildi degan. O'sha hizb bo'lsin, u yo boshqa jamoat bo'lsin, hatto Mu'tazili bo'lsin. Masalan, Mu'tazililar sizni tushunchangizda adashganmi? Mu'tazili haqmi yo adashganmi? Zalolim mubinmi? Zalolim mubin. Ochiqdan ochiq zalol, zalolatda u. Siz hozir men qarang. Hozir siz Sheyx Mustafa haqiga ham noto'g'ri gapiryapsiz. Sheyx Mustafa hizbda zalolim mubin degan odam. Men o'sha Sheyx Mustafaning gaplarini va undan boshqa shayxlarning gaplarini naql qilganman. Mana sizning kamchiligingiz shuki, siz Misrdagi joydan kelyapsiz, shuncha joyga kelibsiz nasihat qilgani. Lekin nima uchun bir shayxga borib, masalan, shu hizbni to'g'risida siz so'rab, o'shanda yuraylikmi, men shuni tabanniy qilganman, shu haqda nima deysiz deb so'ramaysiz? Misrda sizda uzr yo'q. Agarda Qirg'izistonda yoki Rossiyada, O'zbekistondagi birodarlar bo'lsa, uzri bo'lishi mumkin, chunki men u holatlarda yashab ko'rdim. U holat boshqa. Lekin ulamolarni oldida yurgan odamni holati boshqa. Xuddi mana shunga o'xshagan, masalan, sizni holatingizga o'xshagan bolalar qancha-qancha, masalan, ba'zi bir holat mana nimalarga qo'shilib ketdi. Chiqqan musulmonlar bilan bo'lgan bir-biri bilan bo'lgan urushlarda. Bittasi keldi Misrdan, menga xuddi sizni holatingizni eslatdi. Nasihat qilgan keldim sizga dedi. Musulmonlarni qoni bo'yicha nasihat qilgan keldi. Xo'p, nima qilay desam, ketdik, ichkariga kirib ketamiz dedi. A, bo'pti, mayli. Nasihatingiz maqbul, lekin siz hozir Misrda yordan kelyapsiz. Misrda qaysi olimni gapi bilan kelyapsiz dedim. Qaysi olimni? O'zi aslida insonni bizni hozir vazifamiz nima? Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Shu oyatga amal qildingizmi? Ahli zikrdan so'radingizmi? Hozir masalan siz nasihat qilishingizdan oldin, xo'p, men uni zalolim mubin deb man ekan, sizning vazifangiz. Sizning vazifangiz o'sha bu zalolim mubinmi, zalolim mubin emasmi? To'g'rimi, noto'g'rimi bu? Buni siz o'sha ulamolardan so'rashingiz kerak edi. Qaysi olimdan so'radingiz desam, Mustafa Adaviydan. Mustafa Adaviydan so'rab, siz men ixvonchiman degan bo'lsangiz, Mustafa Adaviyni bilaman men. U kishi zalolim, ixvonlarni zalolatda deydi u kishi. Lekin ixvonuna deydi. Ixvonlarda hattoki u hizbni-ku juda qattiq oladi u kishi. Hizblarda u adashgan deydi u kishi. Siz hozir u yaxshi deb aytdi deb aytyapsiz. U noto'g'ri tushungansiz siz. Hozir u kishi bizni birodarimiz deyishi boshqa, uni hizb o'laroq gapirish boshqa. Meni ham birodarim, masalan, hizblar bizni birodarimiz. Boshqa, masalan, boshqa toifadagi, hatto Mu'tazililar birodarimiz hisoblanadi, mu'min ular. Mu'min bo'ldimi? Innamal mu'minuna ixva. Innamal mu'minuna ixva, mu'min ixva bo'ladi. Lekin hozir o'zingiz ham masalan Mu'tazilini adashgan deyapsizmi? Adashgan deyapsiz, a mu'min-ku ular. Alloh aytayaptiki, innamal mu'minuna ixva deyapti. Mu'min bo'lgandan keyin ixva bo'lish kerak. Demak, siz bu tahlillarni birodarim deysiz. Birodarim deyman. Men u oldindan men birodarim deb bilaman. Lekin hizb adashgan toifa bu. Nimasi bilan? Hizb hozir bu holatda emas bayon qilib berishligimiz. Agar siz xohlasangiz, men oldimga kelib o'tiring, men sizga uni hamma holatlarini tushuntirib beraman. Uni hozir siz bu yerda ko'pchilikni ichida emas, uni o'sha yerda so'rashingiz kerak edi. Ustozlardan so'rashingiz kerak edi. Siz kimdan so'radingiz? Tahlilga kirganimga ancha bo'ldi. Kimdan so'radingiz? Misrda kimdan so'radingiz? Misrdan kimdan so'radingiz yana? U mavzuda so'raldi deyapsiz yo siz savolga javob bering, kimdan so'radingiz? Yo'q, so'raganingiz shumi? Ha, shu. Bu so'rash emas-ku bu. Sheyx Mustafa aka o'zingiz shogirdingiz, meni ustozim bo'ladi, Muhammad Umar akalar. Xo'p. Mahmud Abdulmo'minni boshini o'pdi. Vallohi o'pdi. O'pib turib, Alloh rozi bo'lsin, ishingiz juda go'zal ekan. Lekin ustozimizga andisha qilyapsiz aytganingiz. Unaqa shogirdlaringiz Bu men qarang. Ustozga chiqmaydigan shogirdlarni men shogird demayman. Jahannamga ketayotganda ushlab turib, yolg'on gapirmang, men yerda tuhmat qildingiz, chunki ular alif o'rgatishadi. Tuhmat qilmang, ular zino qilmaydi, ular o'pishmaydi. Deb qaradigan shogirdim men bo'laman.
Bo'ldi, sizga nasihatim o'sha endi siz agar haqni istaysizmi? Haqni istaymiz. Haqni istasangiz hizbdan qayting. Sizga nasihatim shu. Nimaga qayting? U chunki u zalolim mubin, u hizb zalolim mubin. Agarda siz hizb haqida men bilan bahslashmoqchi bo'lsangiz, o'zingiz oldim keling. Inshaalloh men sizga Alloh nasib qilsa qo'limdan kelgancha haqni bayon qilishga harakat qilaman agar olsangiz. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Tamam, bu aniqiz maqbul, lekin bu narsa bo'ldi, qoladi-ku. Masalan, hozir sizga nima nasihatim, bu narsadan qaytishingiz kerak. Sizda hozir mana hozir hamma guvohingiz bo'lib turibdiki, sizda xatoingiz ahli ilmlardan so'ramaganingiz. Hozir ham men javob bera olmayapsiz siz. U Muhammad Umar aka boshidan o'tdi, Muhammad Umar kim? U Muzaffar boshidan o'tdi, ulamolar emas ular, talib ilmlar. Talib ilmlar, ularni hujjat qilmaysiz. Siz ulamolar diyordan kelyapsiz hozir Misrdan. O'sha ulamolar diyoridagi olimlardan so'rab ish qilishingiz kerak edi. Mana siz va siz kabilarning xatosi mana shu yerda. Men doim mana shu narsaga tanbeh beramanki, men ijtimoiy boshlig'i emasman, men yetakchi emasman. Men talib ilm va men ustozlarga ergashgan, ahli sunna ulamolarga ergashgan odamman. Bu narsa Saudiyada bor, Misrda bor. Alhamdulillah, dunyo olimdan xoli emas, haqdan xoli emas. Uchun olimlardan, ahli zikrdan so'ranglar dedim Alloh taolo. Ahli zikr kim? Rabboniy olimlar. Rabboniy olimlar ahli zikrdan. Hozir siz Misrdagi joydan kelyapsizda, siz sana berishingiz kerak menga. Mani falonchi olim. Falonchi olim ummat tanogan, ummat unga ergashgan olimlarni aytib bering. Odamlar boshiga ko'tarayotgan odamlarni hech bo'lmasa bu narsa gapingizdan keyin chiqadiki, ha bu masala ixtilofli masala ekan. Qaysidir olimlar buni mana deydi ekan, qaysidir olimlar mana deydi ekan. Lekin hozir Misrdagi Rabboniy olimlar, mana Misr diyorida ko'rdingiz, qancha olimlar joyi. Qaysi olim shuni to'g'ri deb aytdi? Mana siz shu javobga bitta konkretni javob bering, mana bo'ldi. Tohirullah rahimahulloh boshqalar ham sizga aytganingiz hizb jurnallaridan degansiz, lekin yolg'on bo'lgan. Siz menga savolimga javob bermayapsiz. Men mavzu. Yo, mavzu, yo, men savolimga javob bering siz. Siz hozir yetmaydimi bittasi? Abu nima dedi Shayx Mustafa? Hizb haq dedimi? Mani mana Shayx Mustafaning eng yaqin shogirdi mana bola. Shayx Mustafa, siz hozir Shayx Mustafaga tavbat qilyapsiz. Yo, so'ragan narsangizni aytdingiz-ku, Shayx Mustafaga aytdim, ixvonchilar ham boshqalar ham bizni birodarimiz dedi. Ular adashmaganligini bir chekka qo'yib turaylikda. Men alifni o'rgatganman, mana shu aka guvoh hozir o'tiribdi. Men emas, kattalarim, men eng yosh bolasiman, 10 ta 20 ta shogirdim bor. Alifni o'rgatganman, kesin dedi. Siz nima uchun ulamolardan, nima uchun ulamolardan so'ramadingiz? Yo, men Alloh rozi bo'lsin. Demak, mana bu ikkinchi endi bu ikkinchi xatoyingiz bu. Endi hozir qarang, quloq soling. Hozir siz ulamolardan so'ramasdan, hal tasabbut qilmasdan turib beri kelib turib, hizbda zalolim mubin deganligimga menga siz tashlayapsizki, musulmonlar o'rtasini ikkiga bo'lib qo'ydingiz. Shu deyapsizmi? Ha, shu. Demak, men aytmoqchisizki, men u gapimni xato gapirganman. Xato gapirgansiz. Xato gapirgansiz deyapsiz. Xatoligini siz qaysi olimdan so'radingiz? Xatoligimiz bu tahrir o'zini Nizomul Islom kitobida siz hizb tahrirdan emas, siz olimlardan siz halol dedingiz. Ya'ni hizbni men hizbni manbalarda o'rganaman da, to'g'rimi? Men o'sha hizbni Islom kitobida o'rganmayman. Yo, bu mana anaqa bo'lmaydi. Bo'ldi, o'sha odob saqlaylik. Odob saqlay. Haqida bahslashmoqchi bo'lsangiz, bahslashmoqchi. Yo, hozir siz mavzuga siz kirib ketyapsiz. Mavzuga kirmoq, men bu narsaga tayyorman. Har qanday holatda tayyorman. Men sizga har qanday savolingizga javob beraman ham. Hizbni o'zini kitoblardagi, o'zini manbadan sizga ko'rsatib beraman. Men o'shandagi nima deb gapirgan bo'lsam, gapirgan gaplarimga hizbni o'zini manbasidan sizga ko'rsatib beraman inshaalloh. Qachon xohlasangiz. Faqat bu yerda emas. Hozir bu uni o'rni emas, lekin hozir bu yerda bir jumla umumiy gapirayotgan joy ber. Umumiy gapirganda sizning xatoingiz. Men uni zalolat degan bo'lsam, siz o'shani xato aytdingiz deb menga hozir kelib radd beryapsiz-ku. Xatoligini qayerdan bildingiz? Kimdan so'radingiz desam, birorta olimda aytgan. Yo, bu bilan bo'lmaydi, hizbni o'sha biz tortishlayotgan narsani ittifoqiy bir narsaga qaytarishimiz kerakmi? A o'zi tortishuvimiz shunday bo'lyapti-ku. Buni noto'g'riligiga dalil nima desam, shuni o'zi desangiz bo'lmaydi-ku. Hozir mana hizbni noto'g'riligi deyapman men. Noto'g'riligiga dalil nima edi desam, to'g'riligiga dalil nima desam, mana shuni o'zi deyapsiz. Shumi? Shu dalil bo'ladimi? Alloh aytayapti, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Agar sizlar bilmasalaring, ahli zikrdan so'ranglar deyaptimi? Nima uchun ahli zikrdan so'ramaysiz? Mana savol sizga. Nima uchun siz ahli zikrni diyoridan kelyapsizda, shuncha diyordan oshib kelyapsizda, o'shalardan so'ramadingizki, shayx, mana shu
shunday shunday deb o'zi shayxlarni ulamolarni oldiga borasizmi, gapirasizmi ularga? Agar borib gapirib so'rasangiz, nima uchun o'sha narsani siz shunchalik ekansiz, to'g'rimi noto'g'rimi deb so'ramaysiz shuni. Menga hizb haqida ma'lumot bermang, yolg'on gapirib qo'ygan joyingiz bor, shu yerga qo'yib ummatdan kechirim so'rab qo'ying. Bu o'sha siz xato tushunmayapsiz. Siz bo'ldi, ketamiz, bo'ldi, chiqamiz. O'shadan chiqinglar. Alloh bo'ldi kechani, o'yinlarni ketgin. O't pol bor, bo'g'irlar. Bo'ldi, chiqamiz bo'ladi. Ha, chiqinglar, bo'ldi, ketdi. Ketdi qolar. Men sen videolarga 10 ming qanaqa savol bergansan? Videolarga ishlab boshiga nima ekanda ukam?